Assalomu alaykum. Kod uchun maxsus foundation darslariga xush kelibsiz. Yana bir marta assalomu alaykumlar. Sizlarni foundation darslarida ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Bugun sizlar bilan Java'da metodlar haqida gapirishamiz. Ya'ni men ko'rib turgan maqolangizda, ya'ni dasturlash tushunchasida shu chiroyli maqola yozib qo'ygan, o'sha maqola bo'yicha sizlar bilan metodlarni o'rganib chiqamiz. Metodlar juda ham oddiy va sodda mavzu, lekin juda kerakli mavzulardan bittasi. Xo'p, metod so'zi bu inglizcha bo'lib, o'zbekchasiga ham metod bo'ladi. Kimdirlar bunu funksiyalar deydi. Lekin funksiyalar function so'zidan kelgan bo'ladi. Ya'ni function so'zini funksiya deb tarjima qilamiz. Xo'p, Java'da function funksiya deb atalmaydi, barchasi metod bo'ladi. Bu narsa haqida hali shu o'rgangan paytingiz yaxshilab tushunib olasiz. Demak, metodlar bu nima narsa? Metodlar bu ma'lum bir kodlarni shu blokka olib, o'sha blokka qandaydir nom berilgan va o'sha nom orqali biz o'sha metodlarni qayta va qayta chaqirib ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni oddiyroq qilib aytadigan bo'lsam, bizda ma'lum bir qator kodlar bor, o'sha qator kodlarni blokka olamiz va unga nom beramiz. O'sha blokka qandaydir nom beradi va o'sha narsa bizda metod bo'ladi. O'sha metodni biz qayta va qayta chaqirib, Java'da ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, ko'p gapirmayman-da, sekin mana bu kodni o'tib, o'sha kodni tushuntirib bersam, juda oddiy narsa. Tasavvur qilamiz, mana biz shu dastur yozdik, shu dasturda 10 qator kod yozdik. Mana shu kelguncha 10 qator kod yozdik. Bu qator yozib qo'yib, mana shu joyda masalan degan va mana bu bormisan so'zini biz konsolga chiqardik. Xo'p, va yana mana shu joyda yana 10 qator kod yozdik, nechidir qator kod yozdikda o'sha yozilgan ikkita so'zni yana qaytadan konsolga chiqardik. Va deylik yana o'sha narsani takrorladik. Mana shu yerda yana 10 qator kod yozildi. Mana bu yerda 10 qilib qo'ysak, yana 10 qator kod yozildi va o'sha ikkita so'zni yana konsolga chiqaring va hokazo. Mana shu protsess bizda ko'p va ko'p almashib ketadi. Ya'ni biz ma'lum bir bo'lgan kodlarni, ya'ni qatorlarni qayta va qayta biz shu dasturimizda ishlatyapmiz. Xo'p, o'sha joyda nima qilinadi? O'sha joyda mana shu kodlarni qayta va qayta yozib o'tirmasdan alohida bitta metodga chiqariladi va mana shu metod chiqariladi. O'sha narsani sizlar bilan qilsak. Demak, biz nima qilmoqchimiz? Mana shu kodlarni biz hozir deylik o'zgartirmoqchi bo'lsak, bizga deylik mana shu proyektimiz, loyihamizda shunaqa ediki, digar bormisan deb so'zdan chiqaradi. Lekin aytishdiki, oshna mana shu yerda digar bormisan emas, jigar mazgisan deb chiqarsin deb aytishdi bizga. Ya'ni hamma joyda jigar mazgisan deb konsolga chiqarish kerak ekan. Biz endi hamma joyda borib o'sha jigar mazgisan deb nima qildik? O'sha so'zdan o'zgartirib chiqdik. Ya'ni 1000 marta yozilgan bo'lsa, 1000 marta so'zdan o'zgartirib chiqdik. Xo'p, biz o'sha takror va takror yoziladigan kodlarni biz yana ko'palab pastga yozib ketyapmiz. O'sha takrorlanadigan kodlarni biz alohida bitta metodga chiqarib qo'ysak bo'ladi va uni qayta va qayta chaqirsak bo'ladi. Qanday bo'ladi? Xo'p, oldin o'rganamiz. Birinchi navbatda bir yozishimiz kerak. O'zi metodni strukturasiga qarasak, mana shuni shoshib o'tib ketdim nimagadir. Xo'p, metodni strukturasi yoziladi, access modifier yoziladi. Endi sizda savol tug'iladi. What is this access modifier? Motherfucker, I don't understand this is mumkin. Ya'ni tushunmadim degan ma'noda-da. Access modifier hali nimaligini biz sizlar bilan o'tamiz. O'shuncha men sizlarga kodga o'tib ketgan edim. Mana shu yerda hozircha public so'zini yozib qo'yamiz. U nima narsa? Vaqt soati keyin xudo xolos o'rganamiz. Undan keyin static so'zni yozib qo'ysak bo'ladi. Yozib qo'yishimiz kerak. Hozirda bu aslida staticsiz ham ishlatsak bo'ladi, ammo hozircha shuni narsani biz yodlab qolamiz bo'ldi. Void so'zini hozircha yozib turamiz. Voidni o'z ma'nosi nima ekan va uni nimaga o'zgartirishimiz mumkin ekanligini shu darslar davomida sizlar bilan o'rganamiz. Ya'ni shu metodlar mavzusini o'rganib chiqamiz. Va o'sha blokka nom berishimiz kerak. Hozir mana shu yozilgan ikki qator kodni alohida bitta blokka olmoqchiman. Mana shu blokka olib turib, o'sha blokka nom berishim kerak. Deylik, unga nom beramiz. Masalan, greeting degani bor, ya'ni salomlashish degan. Prosta salom deb qo'yaylik, oddigina salom degan metodimiz bo'ldi. Va mana bu ikkita dumaloqni qo'yib turamiz. Bu dumaloq qovus hali sizlar bilan gaplashamiz. Hozircha uni yodlaymiz va mana bu yerda shu ikkita to'rtburchak yozamiz. Ya'ni shu blokni ikorasini yozamiz. Va shu bloklar bizda metodning tana qismi hisoblanadi. Xo'p, bilishimiz kerak bo'ladigan narsa mana bu bizda metodning nomi. Mana bu yerda metodga keluvchi parametrlar yoziladi, uni hali o'rganamiz. Mana ikkita to'rtburchakni orasi metodni tana qismi hisoblanadi. Ahamiyat beramiz, men metodni qayerda yozdim, metodni main metoddan tashqarida yozdim. O'zi sizlar bilan mana bu yozamiz-ku, barchasini shu main ichida yozamiz.
Meni o'zi bitta metod hisoblanadi. Qaylar, public static bilan hali o'rganamiz. Mana void turibdi. Metodni nomi main ekan. Bizda metodni nomi salom bo'ldi. Xo'p, mana bu yerda metodga kelayotgan parametrlar string tipli array kirar ekan. O'zgaruvchi nomi args ekan. Bu haqida hali gaplashamiz, turursin va mana bu yerda metodni tana qismi qaynar. Mana mana bu joy boshlangan va mana shu joyda to'xtagan. Bularni if-larni, for-larni, while-larni shu bloku bor edi-ku tana qismi. Buni ham xuddi o'sha metodning tana qismi bo'ladi. Xo'p. Qaynab. Mana mana shu metodning ichidagi yozilgan kodlar edi. Men metoddan chiqib ketdim-da, boshqa metodni yozdim. Kimdirlar mana shu yerda kalla qo'yib qo'yadi, o'quvchilarimiz yaxshi ko'radi boshida. Metodni ichida mana unaqa qilib, qaynab, ana metodni ichida boshqa bitta metod turibdi, o'sha yozib qo'yadi. Yoki mana qiladi, yoki ishlamayapti deydi-da. Lekin o'zi kalla qo'ygan bo'ladi-da. Men aytaman, shuncha aytsam, shuna kalla qo'yib qo'yibsiz-ku deb, shu tekizib gapirib ketaman-da. Xullas mana metodimiz var. Biz o'sha metoddan tashqariga chiqib, boshqa bitta metod yaratdik. Public static void va salom bo'ldi. Demak, mana shu metodga deylik, o'sha qandaydir kodlarni yozmoqchimiz, biz xohlagancha kod yozishimiz mumkin. Masalan, mana shu kodni olib yozib qo'ydim. Va shu yerga bo'ldi. Demak, salom degan metodimiz var va uni tana qismida mana shu kodlar yozilgan. Mana tana qismi mana shu yerda boshlangan, mana bu yerda tugagan. Xo'p, mana bu to'rt burchak oxirida bittasi qolgan, jingalak qolsa qolgan. Bu jingalak qovus mana bu klassik hisoblanadi mana. Mana shu yerda olib borsa o'zi ko'rsatgan lozim. Buni qilsak. Mana tepada mana o'zi ko'rsatib qoldi. Ko'rdingizmi? Ko'rmasa ko'rsatdi bu narsani. Xo'p, demak mana metodni yozib qo'ydik. Endi uni nima qilamiz? Chaqiramiz. Chaqirish qanday bo'ladi oddigina? Men hozir mana shu kodlarni demak metodga chiqardim. Mana shu joyda o'sha men chaqirmoqchi bo'lgan metodni nomini yozaman. O'sha dumaloq qovusini qo'yaman va to'shing zapdoyni qo'yib qo'yaman. Bo'ldi, olam guliston. Xo'p, dastur nima ish qiladi? Keyin mana bu joylagan hammasini yozib qo'ysam, dastur nima ish qiladi? Dastur mana tepadan ishlab keladi, shu 10 qator, 100 qator kodni hammasi tugatib keldi. Keyin keyin mana 4-chi qatorga keldi, qarasam metod turibdi ekan. Ha, dedi. Shu metod bu kodlar bloki. O'sha kodlar blokiga o'tib, o'sha yerda yozilgan ishlarni bajarish kerak. Dastur 4-chi qatordan sakrab 12-chi qatorga keladi. 12-chi qatorni boshiga keladi. Hali 12-chi qatorda bo'ladi, hech narsa yo'q. Sizga 13-chi qatorga tushadi. 13-chi qatordagi kodlarni bajaradi, 14-chi qatordagi kodlarni bajaradi. Keyin 15-ga keladi, qarasa metodning oxiriga kelibdi. Xayr, salomat bo'linglar deb obratni orqasiga qaytib ketadi. Ya'ni qayta orqasiga qaytib ketib, 4-chi qatorni mana shu metoddan keyingi ustuniga kelib qoladi. Ya'ni mana shu joyga kelib qoladi. Mana shu joyga shiplar tushib qoladi. Ya'ni 4-chi qatorda mana shu joyda mana shu joyga kelgan payt u sakrab ketgan edi. 12-chi qatorga, 12-chi qatorga olib salom degan metodga borib, u yerdagi ishlarni bajarib, 14-chi qatorga kelib, mana shu 15-ga kelib tugatib, orqa qaytib kelib, mana shu 14-chi qatorning oxiriga kelib qoldi, ya'ni bu qismiga. Endi bizda hozir bu yerda hech narsa yo'q, biz 5-chi qatorga tushib ketdi desak ham bo'laveradi. Xullas mana metodni dastur qanday ishlatadi? Sakrab ishlatadi. Ya'ni shu metodga keladi, sakrab borib o'sha metodga boradi, o'sha metodga ishlarni bajarib bo'lib, yana qaytib kelib, o'z ishini davom ettirib ketadi. Va hokazo. Deylikdan salomni borida konsolga ikkita salom degan mazgid san deb yozdi. Keyin pastda yozilgan yana 10 qator kodni bajardi. Deylik, shu yerda 10 qator kod bor. Keyin yana o'sha salomni ko'rdi, yana u sakrab ketib, demak endi 6-chi qatordan sakrab ketib, 12-chi qatorga keldi. O'rtaga yozilgan kodlarni bajarib, hammasi bo'lgandan keyin 15-chiga kelib, qarasa metod tugabdi, shipillatib yana orqaga qaytib ketdi. Yana 6-ni oxiriga kelib qoldi. Endi bizda hech narsa yo'q, u pastga tushdi desak ham bo'laveradi. Xo'p, 6 dan keyingi marta yozilgan barcha kodlarni bajardi, 8 ga keldi. 8 da o'sha yana sakrab mana bu salomga ketdi. Salomdakilar shipillatib konsolga chiqardi. Salom, salom emas. Yaqinda salonda ko'p anaqa bo'lib ketdi, gap so'z bo'lib ketdi. Lekin bu salom haqida gaplashyapmiz. Va o'sha 14 ni 14-chi qatorga keldi. Xullas, metod tugagan ekan, yana orqasiga qaytib ketdi va mana bu mana shu joydan keldi. Xullas, 8 tugatib bo'lib 9-dagisi 9 dan shu bilan main metodni oxiriga kelibdi. Main metodni oxiriga keldi degani dastur uxladi degani, ya'ni uxladi degani tugadi degani xullas. Shuning bilan dastur tugadi. Shuning bilan mana biz hozir bismilloh deydigan bo'lsak, bizda hozir konsolga 3 marta digar mazgisan deb yozuvlar chiqadi. 3 martadan o'sha konsolga chiqadi. Xo'p, bismilloh deb ishga tushishni boshlasak, odam ko'zi olib qoldi. Nega bir ishlagisi kelmayapti? Bunday qaraydigan bo'lsak, mana jigar mazgisan bitta chiqdi, jigar mazgisan ikkita chiqdi, jigar mazgisan uchta chiqdi. Nima uchun? Chunki biz buni 3 marta chaqirgan edik. Demak, o'ylamanki bu mavzu sizga ma'qul bo'ldi.
Video hatta to'liq bizni mana shu foundation kurslarimizni topishingiz mumkin. Bundan tashqari barcha kurslarimizni to'liq versiyasi barchasi video hatda bo'ladi. Hop, videoga like bosish esingizdan chiqmasin. Kanalimizga a'zo bo'lish ham esingizdan chiqmasin. Keyingi darsda ko'rishguncha, hay, omon bo'ling va har doimgidek, don't be silly and develop your brain.